Mana shular narx mana nima edi ochimanlari? Chiligoy, pitoni, salviya, mana shahron. Ha, mana shular narxini bitta aytavering oyi. Оптом narxni aytasiz. Оптом narxi 3000dan bo'lib. Hop. Mana ular оптом narxi 1300. Nima edi oti buni? Chini gulli gollandiyadan. Gollandskiy. Mana ular оптом narxi pitoni 2000dan. Narxi. Mana salviya. Hop. Bu ham 2000dan оптом. Bitta bitta. Yana qaysidan olyapmiz? Geranlarim bor mana chiroyli. Ha. Bular nechi puldan bo'lyapti? Bular оптом ga jupi 22, ikkitasini 25 000dan qilib beribdiman. Jupiga. Оптом ga. Mana-chi? Bu ham shunaqa jupi 25 000. Necha tushirib beraman. Mana yangi gul bor ekan, 100 ming so'm ekan. 1 million so'm ekan, 1 million so'm ekan mana. Qanaqa bir gul ekan. Limonga o'xshaydi ba'zan. Mana shu nima shahzodami, nima nechi puldan oyi? Donasi, ya. Foydalanishgacha oyi?